Qadim qadimdan odamlar tabiat ne'matlaridan foydalana boshlagan zamonlardan buyon kasalliklarni davolashda dorivor o'tlardan foydalanib kelishadi. Sharqda, xususan O'rta Osiyo xalq tabobatida dorivor o'simliklar orqali davolash o'zining qadimiy an'analariga ega. Shifobaxsh o'simliklardan tibbiy maqsadlarda foydalanish borasida Abu Ali ibn Sinoning Al-Qonun asarida 476 ga yaqin o'simlikning shifobaxsh xususiyatlari va ularni ishlatish usullari to'g'risida ma'lumotlar keltiriladi. Hozirgi vaqtda esa dorivor o'simliklarning turi ko'payib, xalq tabobati shifobaxsh o'simliklar bilan boyigan. Tabiblar ham o'zlaridan avvalgi avlod tajribalarini o'zlashtirgan holda bilimlarini yanada mustahkamlab amaliyotga tatbiq qilishmoqda. Bugungi dasturimiz orqali ana shunday tabiblar oilasidan foydali maslahatlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Bezovtaliklar yo'q. Yaxshi his qilyapman o'zimni. 100% ayta olaman, bu kasallik davosi bor buni. Tabiiy usulda. Eng oson davolaydigan kasalim bu gemoroy, bavosir. Nafas yo'li shamollashiga, damlamalarga kelsak, qora andiz damlamasi judayam asqotadi. Qon bosim past bo'lsa, buni bemalol asal bilan, navat bilan ichish mumkin. Bu mana bu allergiyasi borlarga judayam asqotadi. Ko'p ichuvchilar uchun haftaga bitta ichib turib, organizmni yuvib yuborish mumkin. Shunday xususiyatga ega bu. Munosib bugungi ko'rsatuvimizda tomoshabinlarimizga qanday foydali maslahatlaringiz bor? Qaysi kasalliklar haqida gaplashamiz? Bugungi mavzuimiz o'pka shamollashi va nafas yo'llaridagi shamollash haqida gaplashamiz. Bu kasalliklarga tabiiy usuldagi davolarni, qanday malhamlar tayyorlashni ham ko'rsatib berasiz? Ko'rsatib beraman, xudo xohlasa. Avval kasallikni o'zi haqida gaplashsak. Oddiy grippdan boshlanadi shamollash. Yo'tal bilan keladi. Bu isitmalaydi, nafas olish qiyinlashadi, shamollash biroz kuchaygan sayin surunkali bo'lib ketaveradi. Mana shunday paytlarda siz yoningizga har doim ham kelib, sizdan muolaja ololmasligi mumkin bemorlar. Oldindan sizdagi tayyor dorini olib ketib ishlatishi mumkin. Shunaqa dorilaringiz bormi? Bor, albatta, tabiiy usulda, tabiiy dorivor giyohlardan tayyorlaymiz. Mana shu malhamlaringiz haqida ma'lumot berib o'ting. Qaysi malhamlar tayyor holatda deb? Nafas yo'li shamollashiga, damlamalarga kelsak, qora andiz damlamasi juda ham asqotadi. Shirin miya ildizi yaxshi. Shirin miya bilan zanjabil ikkalasini birga bir damlab ichilsa, bu butun shamollash, balg'am ko'chiradi, yo'tal qoldiradi, nafas yo'llariga juda ham yaxshi foyda beradi. I grip shamollashlarida ham ijobiy natijalarni ko'rsatadi. Hozir mana bu yerda mana biz ko'rib turibmiz, turli xil kukunlar bor. Bular albatta tabiiy giyohlardan tayyorlangan kukunlar. Bular qaysi giyohlardan tayyorlangan? Mana bunisi shirin miya ildizi. Buni agar iste'mol qilinsa, bu nafaqat yo'talga, bu allergik bronxit, astma bronxit, bolalardagi tomoq og'riq, laringit, angina, pnevmoniya kasalligida ham juda ham yaxshi o'zining natijasini ko'rsatadi. Undan tashqari yana bu qon ko'paytirish uchun ham juda ham yaxshi dori hisoblanadi. Bunisiga kelsak, bu qora andiz ildizi, bu balg'am ko'chiradi, yo'tal qoldiradi, nafas yo'llariga, astma bronxitga, dam qismida juda ham yaxshi o'zining natijalarini ko'rsatadi. Shirin miya ildizini yosh bolaga ham bersangiz bo'ladi hattoki, lekin katta yoshi katta insonlarda, mana infarkt, insult ko'targan odamlarda, yuragi tez uradigan odamlarga tavsiya etilmaydi. Bu yana ham ozgina qisib qo'yadi. Shuning uchun buni bir yoshdagi bolalarga ham tavsiya qilishim mumkin, faqat shu yuragida muammosi bor odamga tavsiya etmayman. Qora andiz esa, qora andizni har qanday inson ichishi mumkin. Yosh boladan to katta yoshdagilar ham. Chunki bu uni o'zi yurakni kuchlantiradigan dorilardan biridir degan. Nafas yo'lidan tashqari. Bunisiga kelsak, bu Hindistonda dorivor uzun murcha. Buni mana bu allergik kasali bor, nafasi qisib, nafas ololmay burnidan
nafas çıkmazdan qiynalgan insonlarga bunu mana bitta shunda maydalab bitta chaynab yeyorsangiz sraz nafas yo'llaringizni ochadi, burun yo'llarini ochadi. Buni ko'p iste'mol qilsa zarar emasmi? Qancha muddatda bu, yesa bo'ladi? Bu tabiiy. Tabiiy narsa hech qachon sizga zarar bo'lmaydi. Buni bittani 3 ga bo'lib yoki 2 ga bo'lib yeyiladi. Buni har kuni iste'mol qilsa bo'ladi. 20 kun, 30 kun ichilsa bu kurs lechenie bo'ladi. 30 kun aniq u kurs lechenie bo'ladi. Bu mana bu allergiyasi borlarga juda ham asqotadi. Nimaga desangiz, addishkasi borlar ko'pincha nafas qisadiganlar enfilin olishadi. Bu tabiiy enfilin. Aha, buni demak, bir kurs lechenie qilish uchun har kuni yarimtadan chaynab yeb yurish kerak yoki yolsangiz 2 ga bo'lib yeysiz. Agar yolmasangiz 3 ga bo'lib bir kunda 3 mahal ovqatdan oldin yeyiladi. Nafas yo'li bronx shamollashlarida balg'ami ko'chmaydigan insonlar uchun mana bu oddiy bo'rsiq yog'imiz ham zo'r. Buni bu balg'am ko'chiradi. Nafas yo'lidagi shamollashlarni yaxshi qiladi. O'pkani tozalaydi. Angina, tomoq og'riq, bronxitdagi juda ham yaxshi o'zini kuchini ko'rsatadi. Qo'llanishi bir choy qoshiqdan kichkina bolachalarga, osh qoshiqdan kattalarga bir kunda 2 mahal ovqatdan oldin iste'mol qilinadi. Demak, tashqi tomondan surilsa, o'zining foydasi bo'ladi. Yo'q, tashqi tomondan surilsa ham bo'ladi. Tashqi tomondan sursangiz, har qanday og'riq qoldiruvchi dori hisoblanadi. Misol uchun bel og'rib turibdimi, yelkada mana osteoxondroz tuz bo'ladi, yelkada ko'pincha bezovta qiladi. O'sha paytda ham yaxshilab buni badanimizga yaxshilab singdirib sursak, og'riqni bir pasta qoldirib beradi. Lekin agar kurs lechenie qilib, cherezden bir 10 kun, 20 kun bu surilsa, o'sha osteoxondrozdan forig' bo'lasiz. Qon aylanishlaringizni ham yaxshi qiladi. Ham og'riq qoldiruvchi, ham davolovchi xususiyatga ega. Oyoq og'riydimi, bel og'riydimi, bo'g'im og'riydimi? Shu og'riqlarda surtiladi. Juda ham o'zini mana 1-2 surting og'riq yo'qoladi. Lekin bo'ldi, yaxshi bo'ldim degani emas, lekin buni kurs lechenie qilsangiz, o'sha kasallik forig' bo'ladi sizda. Bu juda ham bir noyob, har bir insonning uyida bo'lishi kerak bo'lgan mahsulot ekan. Shu bugun biza uchta opa singil Oqtosh sanatoriyasida dam oldik. Shunda aylanib yurganimizda shu Gulnoza tabib giyohlari haqida gap bo'ldi. Shuni chiqib shu dorilardan oldik. Jigar dorisidan eliksir jizni degani bor ekan, quvvat dorisi, immunitetni ko'taradigan shundan. Keyin bolalarning gijjasini tushiradigan qon suyultiruvchi dorilardan, har xil dorilardan, giyohlardan oldik. Avvaliga men sal ishonqiramagan edim. Keyin birinchi kuni ichganim o'zida yo'q. Menda jigarimda yog' bor, iz bor edi. Jigarim qo'ynimaynirdi, ich pastayam ich qotish bo'lardi. Shuni birinchi kunni o'zida yo'q, ichlarimni yaxshi yurishini sezdim. Shundan beri mana shu nimadan giyohlardan olaman. Shu jigar giyohlari juda ham menga hozir yaxshi yordam beryapti. Oshqozon ichak yo'llarim juda ham yaxshi ishlayapti. Immunitetim ko'tarildi, eliksir, shu quvvat dorilarini ichib, gijjalarni haydaydigan dorilarni ichirdik. Unda ham juda ham yaxshi effekt bo'ldi. Qon suyultiruvchilarni ichyapman. Aspirin bu narsani ichmasdan faqat shuni ichaman. Amula deganmi, shunaqa guldan qilingan mevasi ekan. Shundan berdilar, shuni ichib yuribman. Keyin soch to'kilishiga narsa tayyorlab berdilar. Sochlarimni to'kilishi ham to'xtadi. Men juda ham minnatdorman Gulnozaxondan. Ularning dorilaridan men juda ham katta foyda topdim. Rahmat kattakon. Bu Hindistonning simichkasi, Hindistondan keladi. Mana tabiiy narsa, hech qanday bir kimikat ishlatilmaydi. Och qoringa ichish ham mumkin buni bemalol. Och qoringa ichgandan keyin buni ustidan qattiq chilib turiladi. 2 soatda kindikka tushadi, 2 soat, 3 soatda tozalaydi. U ichak oshqozonni tozalagandan keyin ham davlina birdan normallashadi. Ichimizdagi shalaklarni yuvadi bu.
Demek bu semichkani ustidagini olib, ichidagi mana shu mag'zini tabqon holatiga keltiramizmi yoki shunday iste'mol qilish mumkinmi? Agar o'zini iste'mol qilmoqchi bo'lsa, bir piyola qatiqqa solinadi. Qatiq bilan birga iste'mol qilinadi bu. Qatiq bilan bir iste'mol qilingandan keyin bu qizish faoliyati kamayadi. Agar o'zini iste'mol qilsak, tomog'imizdan qizdirib boraveradi. 2 soatda kindikka tushadi. Buni iste'mol qilgandan keyin izidan to'xtovsiz qatiq chiqib turishi kerak. Mana tomoq qizidimi, bir qultum qatiq chiqadi. Asta chuy bor, qizil o'ngach, bir qultum qatiq chiqargandan keyin bu tanani ko'p qizdirmaydi, bezovta qildirmaydi. Buni iste'mol qilganda qayt qilish ham mumkin. Qayt qilganda o't bilan oshqozonni tozalab tashlaydi, kun-kun zardoblar chiqadi. U ham qo'rqinchli narsa emas. Ichki ketish holatlari ham kuzatiladi. Ichki ketish holati 15 martagacha, 20 martagacha boradi. 4 soat, 2 soat ichida. Xavfsizlanib qolmaydimi? Yo'q, navbarat inson yugurib ketadi-ku, xavfsizlanmaydi bu. Bu yot qilganini qo'ymaydi. Organizm tozalangandan keyin ochiladi. Masalan, mana texnikalarda, mashinalarda hamma texnikani moyini almashtirib turiladi. Ana shu moyini almashtirgandan keyin mashina yaxshi ishlay boshlaydi. Inson ham o'z shlaklarimizni tozalab tursak, hech qanday bizga nagruzka tushmaydi yuragim. Bu organizmga qarab ish faoliyatini ko'rsatadi. Shlak ko'p bo'lsa 2 dona, bo'lmasa 1 donani o'zi yetadi bundan. Demak, mana shu tozalash jarayonini qancha muddatda amalga oshirish mumkin? 1 yilda. Bir yilda agar inson oyida bir marta tozalanib tursa, inson kasallikka uchramaydi. Yil har 16 kunda o'zi majburiy qayt qilib tursa ham inson kasallikka uchramaydi. Biz organizmni tozalamasligimiz sababli bizda kasalliklar ko'payib ketaveradi. Demak, mana shu semichkadan o'zingiz ham iste'mol qilib turasizmi? Iste'mol qilaman bu semichkadan. Oyida bir marta sharoitga qarab, ayrim paytda 40 kungacha o'tib ketib qoladi. Undan tashqari bu yana shunday xususiyatga ega, ko'p ichuvchilar, aroq ichuvchilarga juda foydasi katta buni. Aroq ichuvchilar o'zini to'xtata olmaydi. Bir hafta, 10 kun, 15 kunlab ana shunda bu narsadan foydalanish mumkin. Bundan ikkita ichsa organizmni yuvib tashlaydimi? Ertalabga ishtaha ochilib, ovqatga kiradi organizm. Talab qilmaydi. Ana shu payt ovqatlanib turib, undan yaxshigina yengil qutulib chiqib ketish mumkin. Ko'p bor odamlar bir hafta 10 kun 15 kunlab ichadi. Ana shularda bu narsa katta rol o'ynaydi. O'zini to'xtatib olish uchun. Bu ko'pchilikka berganman. Buni xavotir olmay o'sha ichayotgan odamlarga berib to'xtatib olish mumkin bu bilan. O'sha payt ikkita beriladi, lekin ularga bittani kuchaytirmaydi. Ikkita berilgandan keyin polni 4-5 soat, 6 soatgacha organizmni yuvadi. Ana ular keyin ovqatga kirgandan keyin o'ziga talabgarlik talab qilinmaydi. Ko'p ichuvchilar uchun haftaga bitta ichib turib borib organizmni yuvib borish mumkin. Shunday xususiyatga ega bu. Odiljonni tabirligini eshitib, xalq tabobatidan bir davolanib ko'ray deb kelib uchrashgan edim. Hindiston semichkasi bor ekan. Hindiston semichkasini bir ikki donasini ichgan edim, ichimni tozaladi. Qon bosimim ko'tarilib turar edi, tushmas edi qon bosimim. Muntazam dori ichsam ham ko'p tushmas edi. Hozir Hindiston pistasidan bir ikki dona ichdim, u ichimni yuvib tozaladi. Yana muntazam Odiljondan davolanib turaman. Yana prostata bor edi ozgina giyohlardan berdi. Bu ham foyda berdi. Prostatam ham o'zi normallashdi. Kuniga 2-3 mahal chiqar edim tashqariga. Hozir kam chiqadigan bo'ldim. Prostatamda ham yaxshi o'zgarishlar bor. Hali davolanishim davom etadi. Odiljon bilan yana hamkorlikda bir ikki kun davolanaman. Albatta nasib bo'lsa o'zimni yengil his qildim. Yangi bir tug'ilganday bo'ldim. Hech qanday bir og'irlik, bir anular yo'q. Bezovtaliklar yo'q. Yaxshi his qilyapman o'zimni. Madina, mana sizning onangiz, otangiz tabib, o'zi bir necha avlod tabiblar sulolasining vakilasi hisoblanasiz. Siz bu kasbga bo'lgan mehringiz ona-otaning yo'naltirgani bilan bo'ldimi yoki qanaqa bo'ldi qiziqish?
Avvalambor assalomu alaykum. Yo'q, bilasizmi, bu kasbga bo'lgan qiziqish bizda bolalikdan bor. Nimaga bilmayman, aynan mehrim shu kasbga tushgan. Ya'ni ko'zimni ochganimdan mana shu, ya'ni tabiiy giyohlar va tog'lar bag'rida o'sdik. Ya'ni mana shunaqa yo'l bilan odamlarga shifo keltirib, ularni ota-onamizga berayotgan mehrini, ya'ni misol uchun rahmatlarini eshitib, biz ham rag'batlanardik u narsadan, ilhom olardik va bizda ham asta-sekin ulg'ayganimiz sari shu yo'nalishga qiziqish yana ham ortib boshladi va biz ham shu yo'nalishdan ketdik. Gulnoza tabib ishtirokidagi bavosil, ya'ni gemoroy kasalligi haqida tayyorlagan dasturimiz efirga uzatilgandan so'ng, biroz muddat o'tgach, tomoshabinlar tomonidan dasturimiz nomiga ko'plab minnatdorchilik qo'ng'iroqlari va xabarlarini oldik. Demak, tabibning o'z ta'biri bilan aytganda, bavosil, ya'ni gemoroy uning eng oson davolaydigan kasalligidir. Keling, hozir tomoshabinlarimizga siz bilan tayyorlagan avvalgi sonlardagi sihatingizdagi ko'rsatuvdan ozgina parcha namoyish etsak. Gemoroy bu o'zbekchasiga bavosil deyiladi, xalq oramizda bavosil deyiladi. Bu ko'pincha zo'r qishlardan, ko'p o'tirganlarda, ko'p mana odam bitta joyda o'tirib qoladi-yu, o'shandan kelib chiqadi, zo'r qishlardan kelib chiqadi. Keyin shamollashlardan ham kelib chiqadi bu narsa. Gemoroy kasalligini qabziyat bilan aloqasi bormi? İç qotish gemoroyda birinchi dushman desa ham bo'ladi. Nimaga desangiz, iç qotganda o'sha ichki ichaklarni bu treshina qilib, ichaklarni qirqib keladi desa ham bo'ladi. Shuni hisobiga u yallig'lanib ketaveradi. Agar oldini olib davolamasa, yomon tomonga ketaveradi. Qon aralash chiqib qiynaladi bemor. Tabiiy usullarda, uy sharoitlarida dorivor giyohlardan foydalanib, masalan, mas tayyorlab, tabiiy usulda damlama ichsa, bu ichki tomondan davolaniladi. Mas qo'ysangiz, bu tashqi tomondan davolaniladi. Qaysi biri samarali? Men bemorlarimni davolaganda ikki tomonlama davolayman. Ham ichish tavsiya etaman, ham o'sha mas qo'yishini buyuraman. Mana shu biz ko'p hayot e'tibor beramiz. Gemoroy kasalligi erkaklarda ham ko'p uchraydi. Bu esa operatsiya yo'li bilan jarrohlik amaliyoti orqali olib tashlanish holatlari ko'p kuzatiladi. Erkaklarimiz uchun ayniqsa harbiy xizmatga bormagan, kelajakda harbiy bo'lishni istagan erkaklar uchun bu juda ham og'riqli holat, chunki tanasida chandiq bo'lsa, bunday xizmatlarga qabul qilinmasligi mumkin. Mana shu tabiiy yo'l bilan hech qanday asoratsiz, chandiqsiz holatda olib tashlashning iloji bormi? Bor, iloji bor. Bu kasalni davolashga men 100% ayta olaman, bu kasallik davosi bor buni. Tabiiy usulda eng oson davolaydigan kasalim bu gemoroy, bavosil. Gunoza opa, mana bu marhamingizga, darmondoringizga quvvat dori ming dardga davo degan so'zlar yozilgan ekan. Rostdan ham shundaymi? Qanday qilib bitta mahsulot mingta dardga davo bo'lishi mumkin? Buni men uy sharoitida o'zim tayyorlayman. Quvvat dori ming dardga davo deyilgan, chunki buning ichida eng oddiy narsamiz juda ko'p narsadan tayyorlangan, lekin eng oddiysi ichida qora sedana bor. Qora sedanani o'zi mana qadim-qadimdan ko'pchilik xalqimiz bilishadi. O'limdan boshqa hamma kasal uchun shifodir deyilgan. Bu necha asrlardan beri keladi bu. Qadimdan ishlatiladi, to'g'rimi? Buni barcha o'zimizni vatandoshlarimiz bilishadi. Eng oddiysi qora sedana. Keyin buni tarkibida zanjambil, sariq xalila, qora xalila, amila, kabaz, boqila, kuchala, dorvor uzun murch Hindistonda. Bular mana masalan bitta giyohimiz qancha kasalga shifo bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'sha uchun buning ichida bir necha xil giyohlardan tayyorlangani bois bu ming dardga deb nomlangan. Aha, quvvat dori deyilgan ekan. Asosan buni kasal bo'lgan insonlar emas, sog'lom insonlar ham kasallikni oldini olish uchun va quvvat bo'lish uchun iste'mol qilsa ham bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Buni agar iste'mol qilib yurgan odam dardga chalinmaydi, dardi bo'lmaydi degan, buni men o'zi Ibn Sinoning kitobidagi yo'riqnoma asosida tayyorlangan. Bu dorimizni xohlasangiz yil davomida iste'mol qilishingiz mumkin.
Lekin mana shu bir oyligini yegan insonni o'zi uje bir oyda ichida ham sezadi buni kuch-quvvatini. Bu nima qiladi? Bu birinchi o'rinda immunitet ko'taradi. Balg'am ko'chiradi, yo'tal qoldiradi, xotirani tiklaydi, ko'zga ko'zni ravshan qiladi. Qon aylanishlarimizni yaxshi qiladi. Buni muntazam bir 3 oy 4 oy yegan odamni davleniyasi yo'qolib ketadi. Bu isbotlangan, xalqimiz ko'rib turgan bo'lsa bilishadi, chunki men anchadan beri shug'ullanaman. Bu doridan juda ham ko'pchilik minnatdorchilik bildirishadi. Buni mana muntazam yeb yurgan odamda nafas yo'lida bir nuqsoni bo'lmaydi. Koronavirusdan qolib ketgan aslojneniyalar bo'lsa, uni ham davolaydi. Koronavirus umuman virusli kasallik. Virusli asoratlarni yo'qotadi. Asoratlarni yo'qotadi. Birinchi o'rinda immunitetini ko'tarib yurgan odam u o'zi aslida kasal ham bo'lmaydi. Ko'p kasallik shu immunitet pasayib ketishidan, qon kamayib ketishidan, ich qotishidan kelib chiqadi bu narsalar. Bu keyin masalan zarar mana masalan savol tushishi mumkin. Sahri bo'lsa menga zarar bo'lishi mumkinmi degan savollar bo'lishi mumkin. Yo'q, zarari bo'lmaydi. Shu o'sha sahrni diabeti bor kasal bemor ham agar buni muntazam bir 6 oy yesa, o'sha sahri ham yaxshilanib ketadi. Sahrni tabletkasiga muhtoj qilmaydi. Mana shu Gulnoza tabibni 1 yildan oshgan bo'lsa tanisam, o'sha dorilarni ichyapman. Mana shu menda ichki organlarda, jigarda muammolar bor edi, buyrakda muammolar bor edi. Lekin mana shu yelka og'riqlar, bosh og'riqlar bor edi. Mana shu dorini mana ichyapman. Shu ichgandan buyog'i yaxshi. Aptekani dorisini ichardim, bosh og'riqqa, jigar, boshqa. Lekin mana shu giyoh ichgandan buyon to'xtatdim dorilarni. Mana shu shamollashmi, boshqa muammo bormi? İçemen ko'rsatmasiga asosan muammom hal bo'ladi. Shu og'riqlar qoladi. Masalan, bosh og'riq umuman yo'qoldi. Bosh og'riq yo'q. Qon quyuqlashish bor edi. Qon quyuqlashish ham yo'q. Endi ozgina jigarda bo'lib turdi, uni ham ichyapman. Yaxshi. Oldingiga nisbatan ancha o'zgarish yaxshi. Umuman apteka dorisini ichmayapman. Keyin yelka og'riqlar, mana shu nimalarini suraman. Ertalabga kechki payt surganda ertalabga muammolar yo'qoladi. Keyin oyoq og'riqlar bor edi. Oyoq og'riqlarga ham suraman. Tiza og'riq, boshqa shularga suraman. O'tib ketadi og'riqlar. Yaxshi, men o'zimni yaxshi, tetik. Tetik his qilaman. Yuguraman, oncha mincha yaxshi. Choynikka damlab qo'yasiz, oddiy. Choy ichgandek gap. Choy ichgan yo termosga damlab qo'ysangiz issiq turadi. Shuni olaman, ichaman, ketaveraman uyga, uyda basayn. Uyga kelganda ichiladi. U ko'chada mana bir kunda ikki mahal ichaman. Ertalab kechqurun. Tomoqda mana yo'tallar bor edi. Agar bordi yo'tal bo'lib qoladigan bo'lsa, bir qoshiq nima qilsam, qabul qilsam, sirasi o'tib ketadi yo'tal. Birdaniga bildiraman, birdan o'tadi, ketadi. Yo uni bir martada albatta bo'lmaydi, u ichib yurish kerak pastda yana. Ha, shu bronxitlar yaxshi hozir. Yaxshi tomonga o'zgargan. Mana shu eliksir giyoh aralashtirib tayyorlangan. Ana shuni suraman oyoqqa. Oyoqqa surgandan keyin ketidan mana yana yog' bor. Buni ketidan suraman ertalabga hech xuddi og'riq bo'lmagandek sezaman men o'zimni.